Poytaxtimiz Toshkent shahridagi Bobur, Nukus, Amir Temur shoh, Alisher Navoiy shoh, Farg'oniy yo'li kabi ko'chalarda, shuningdek, harakatlanish uchun bir yo'nalishda 3000 ortiq tasmaga ega bo'lgan ayrim yo'llarda yo'nalishli transport vositalarining to'siqlarsiz va erkin harakatini ta'minlash maqsadida alohida tasma ajratilib, tegishli axborot ko'rsatkich belgilari va yo'l o'tiq chiziqlari bilan jihozlanganligidan xabaringiz bor. Toshkent shahrida yo'lovchi tashuvchi avtobuslar soni ko'paytirilib, yo'nalishli transport vositalarining harakati uchun mo'ljallangan alohida tasmalar tashkil etilgandan keyin avtobuslarning kelishidagi oraliq vaqt sezilarli darajada qisqardi. Yo'l harakati qoidalarining 132-bandiga ko'ra, boshqa haydovchilar yo'nalishli transport vositalarining, masalan, avtobuslarning harakatiga xalaqit bermasdan o'ng tomonga burilmoqchi bo'lsalar yoki yo'lovchilari bo'lsa chiqarmoqchi va tushirmoqchi bo'lsalar, uzoq-uzoq chiziqlar bor joydan ushbu alohida tasmaga o'tib, yo'lovchini chiqarib yoki tushirib bo'lgandan so'ng, ushbu alohida tasmalarni bo'shatishlari kerak. Shuningdek, o'ng tomonga burilmoqchi bo'lganlar ham ushbu alohida tasmaga o'tib, o'ng tomonga burilishni amalga oshirishlari mumkin. Ushbu alohida ajratilgan tasmalarga qanday holatda o'tib to'xtash yoki harakatlanish mumkinligi haqida teledasturlar hamda internet ijtimoiy tarmoqlari orqali tushuntirish va targ'ibot ishlari olib borildi. Yuqorida aytilgan holatlarda haydovchilar yo'nalishli transport vositalarining harakatiga xalaqit bermasliklari kerak. Yo'lovchilarni chiqarish yoki tushirish bilan bog'liq bo'lmagan boshqa har qanday vaziyatda haydovchilarga ushbu alohida ajratilgan tasmaga o'tib, to'xtashga yoki to'xtab turishga ruxsat berilmaydi. Qoidalarda mazkur tartib aniq ko'rsatilgan. Lekin hanuzgacha ayrim haydovchilar tomonidan qoidalarni chetlab o'tish, avtobuslar harakatiga xalaqit bergan holda alohida ajratilgan tasmada to'xtash, hattoki transport vositasini qoldirib ketish holatlari ham ko'plab kuzatilyapti. Bitta yengil avtomobilda 4 nafar yo'lovchilar, katta sig'imli avtobusda esa kamida 40-50 nafar yo'lovchilar o'z manzillariga yetib borishlari mumkin. Qoidani buzgan bir haydovchi sabab bir necha avtobus tirbandlikda qolib ketsa, bilaveringki, ularning salonda bo'lgan yo'lovchilar manzillariga kech yetib borishadi. Alohida ajratilgan tasmalarga sababsiz o'tib, to'xtash, harakatlanish, umuman olganda yo'nalishli transport vositalarining harakatiga xalaqit berish bilan bog'liq holatlarni oldini olish maqsadida qoidabuzarliklarni qayd etuvchi maxsus kameralar o'rnatilganligidan ko'pchilikning xabari bor. Ushbu kameralar alohida ajratilgan tasmalar bo'yicha qoidabuzarliklarni, ya'ni sababsiz o'tib to'xtash, harakatlanish, transport vositasini qoldirib ketish kabi holatlarni qayd etmoqda. Qoidabuzarlarga nisbatan belgilangan tartibda chora ko'rilmoqda. Yo'nalishli transport vositalarining harakati uchun mo'ljallangan joy to'xtagansiz, tepada kamera o'rnatilgan. Xabaringiz bo'lsa, yo'llar alohida ajratilib tashkil qilinganda kameralar o'rnatilgandi. O'sha kameralar ishga tushgan. Bu yerda sababsiz to'xtash, to'xtab turish mumkin emas. Faqatgina yo'lovchini chiqarish yoki tushirish uchun o'tib to'xtagandan keyin harakat davom etishi kerak. Siz to'xtab turgan tasma yo'nalishli transport vositalarining harakati uchun mo'ljallangan. Avtobuslar yuradi, bilsangiz. Xabaringiz bor bundan? Belgi qo'yilgan mana bu tomonda axborot ko'rsatish belgisi. Hozir noto'g'ri to'xtab turganingizga tepada o'rnatilgan kamera jarima yozyapti. O'n harakatimda kamera bor, ko'rdingizmi? Barcha haydovchilardan belgilangan tartib va qoidalarga rioya etgan holda harakatlanishlarini so'rab qolamiz.